do'ppisini otsin osmonga. Ko'zi kulib boqsin zamonga. Qo'lin butun uzatsin nonga. Hayot bo'lsa kimning onasi? Sovqatmaydi qor bo'ronda ham, qoqilmaydi tosh yo'llarda ham, turtolmaydi hech bir muttaham. Hayot bo'lsa kimning onasi? Mehr izlab ko'chib yurmaydi, o'z uyida cho'chib yurmaydi, rangi quti o'chib yurmaydi. Hayot bo'lsa kimning onasi? Farzand uchun ona bir me'mor, poyidadir jannat onaning, yetsin uning qadriga faqat. Hayot bo'lsa kimning onasi? Yetsin uning qadriga faqat. Hayot bo'lsa kimning onasi?